Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli azizlar, bunachilar, musofirdagi yurtdoshlar. Mana bugungi darvozamiz Farg'ona viloyatining Dang'ara tumaniga o'rnatildi. Uning razmeri 3.70 ga 3.60 bo'ldi balandligi. Ko'rishlaringiz mumkin. Sizlar materiallarni tushuntirib o'tadigan bo'lsak, listlari 1.8 lik. Stokalari polni shivillardan bo'ldi, taglarigacha. Kuruglava shivillardan bo'ldi. Listlari 1.8 lik, profillari 6 ga 4 lik. 1.7 lik stenkada bo'ldi, mana 6 ga 4 lar. Buni chekkadagi bozlari 8 ga 4 lik bo'ldi. 8 ga 4 lik profildan bo'ldi mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Buning kvadrat metri shunda 800 ming so'mdan qundadi. Jami 11 million so'm pul bo'ldi. Tepasini ochib qilib beringlar deganlarga ochib qilib yuraveramiz. Yopib beringlar deganlarga yopib ham yuraveramiz. Ko'rishlaringiz mumkin. Zamoqlar har doimdagi zubur zamoqda. Mana ochilib ko'ring, juda ajoyib. Orqa tomonlarini ko'rishlaringiz mumkin, tekis bo'ladi, xolos. Chiroyli bo'ladi. Bu jon aka qalay bo'ldi darvoza? Yaxshi. Ma'qul ma'xir. Mana egalari ham xursand bo'lishdi. Sizlar yoqqansa like bosasizlar, kommentariyga o'z fikrlaringiz, qoldirishlaringizni so'raymiz. Buni bilmaganlar obuna qo'yasizlar degan umiddamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Allohga omonat bo'linglar. Shoh Sultan endi kelmaydigan darvozalarni qurib qo'yibdi.